maqsadlaringizga orzu havasingizga yetishni eng yaxshi yo'llardan bittasi, kvantoviy yo'llardan bittasi orzu havas maqsadni qilish deb просто uni qo'yib yuborasiz. Masalan, men ikki dunyo не то что o'ylaganman, kimdir etsa, kun kelib, shunaqa joylarda yashaysan, shunaqa narsalar bo'ladi desa, umuman ishonmagan bo'lardim-da. Chunki, men kalibrimdagi odam uchun emasdi, kelamiz holingizga. Xayolim ko'chasiga ham kelmagan, shunaqa bo'ladi debdi. A bo'lmasam nima bo'ladi? Qachon biror narsani o'ylaganmisan? Unisi ham yo'q-da. Unisi ham yo'q, boshqa nimandir o'ylaganmisan? O'zi, xo'p, o'qishga kirmasa ekansan, boshqa qilmasa ekansan, nimandir o'ylaganmisan? Yo'q, bu hayot keldi, kelaveryapti deganman-da, lekin bu omadliligimni anaqasi ham shundaki, nima desam ekan? Agar siz hayotni men bilan emas, men uchun sodir bo'lyapti desiz, bu hamma narsani o'zgartirar ekan. Balkim o'sha paytda shu strategiyada yashagandirman. Hayot men bilan sodir bo'lmayapti, men uchun sodir bo'lyapti. Hamma narsa men uchun. Ha? Vot. U payt uni anglab yetmaganman-da, xonim. Albatta. Orzu havas maqsad xohlayotgan narsangizni aniq bilishingiz kerak, nimani xohlashingizni. Qancha maqsadingiz aniq bo'lsa, qanchalik aniq tasavvurga ega bo'lsangiz, shuncha yaxshi. Lekin uni o'sha tasavvurini o'zingizni oldingizda aytilik miyaga tushuntirib berdingiz, shunaqa hayotni xohlayman masalan, yoki shunaqa mashinani xohlayman. Bo'ldi bu degani, siz mashinam bo'ldimi? Mana bugun mashina aytilik mashinada. Mashinam bo'ldimi? Mana bugun 10%ini yig'ib qo'ydim. Mana bugun mashinam yarbiga yetib qoldim dedingizmi? Bu qo'yib yubormadingiz degani, hali ham ushlab turibsiz degani. Unutib yuborsangiz ham bo'ladi. Unutib yuborsangiz ham bo'ladi umuman va bugungi kuningizda yashayverasiz. Meni terminlarimdan bittasi bor, tok qirqamiz degan narsada. Nima o'zi u tok qirqish degan narsa? Mana shunday misolki, biz bir kuni ishlab charchadik, ishimizdamiz, boshimiz bilan ishga kirib ketganmiz, hamma narsani unutib qo'yganmizda. Tashqariga chiqsak, bahor kelibdi. Toklar o'sishni boshlabdi. Endi tok qirqamiz. Endi qarasak, 4 ta bola bor ekan, bola chaqamiz katta bo'lib qoldi. Borib bola chaqa bilan tanishib kelaylik. Mana shu narsada, ya'ni biz bugungi kunda orzu havas, pul topish, boshqa narsalar bilan shunaqa bandmizki, xonimlar nechta bola chaqalar bor bilasizlarmi hammasini? Yoshini, ismini, tug'ilgan kunlarini bilasizlarmi hammasini? Amalatsi. Вот, mana shuda, ya'ni bugungi kunimizdan siz kim bo'lishingizdan qat'iy nazar, ishingizda 100% ishlashda davom etaverasiz. Siz menga mana ishim mashu orzuimni olib kelmayapti deya, mana mashinamga bu ishda ishlasam, mana mashinamni hali ber olmayman desiz, hali ham qo'yib yubormadingiz degan. Ha? Brian Tracy'ni metodikalarini bilmasak ham, Brian Tracy'ni eshitgan bo'lsa, lekin uni bu ham juda ham katta o'zingiz bilasiz, ko'p millionerlarni yetishtirgan, u minimum 21 kunlik sistema yozish, kabi tip o'zingiz ega bo'lgan. Bu ham shunaqa psixologiyasi, qutdaligi nimalarga o'xshagan kitoblarni yozgan odamda, men uni kitoblarini o'qiganman, lekin unda aslida u aytadiki, biz ondan keyin o'zim deydi, shu boy mahallalarga borganman deydi. Shu pulim qo'limda bir sim pulim yo'q, chunki men shu narsalarni o'zimni xohishimni ko'rsatdim. Keyin deydi 21 kun deydi, xuddi men ega bo'lganman deb, endi juda ko'p nima qilganman, lekin men shuni sinab ham ko'rganman o'zim. Bir nechta odamni ham sinaltirganimda o'xshagan, ya'ni oxirgi paytda siz taniganimda, siz metodikangiz, o'z bir nechta savollarim bor,
o'sha deganingizda menga qiziq bo'ldi-da. Значит, bu yangi, to'g'ri bir aytishingiz, bu eski, oldingi nimalar bo'lgan. O'shanga unda u qanaqa? Значит, siz aytgan narsa bitta narsani orzu qilinadi. Orzu qildik. Значит, uni xayolan men shunga ega bo'lishim kerak deb tutishga qo'yish bu hozir aytgan metodik. Uni unutilgan bo'lib qolmaydimi onuni? Rahmat. Brian Tracy'ni biror narsasi eskirgan yoki eskirmagan deyolmayman. Lekin bu yerda o'sha mutaxassislar tomonidan nechta aytilmagan, ular aytyapti, lekin biz ilg'amagan bitta narsa bor. Hozir shunga kelaman. Bugungi seminarni anaqasi bugungi uchrashuvimiz o'zi mag'zi o'sha. Ya'ni natijani orqasida turgan narsa harakat, harakatni orqasida turgan narsa emotsiya, ya'ni biz agar ko'tarinki kayfiyatda bo'lsak, yaxshi emotsiyada bo'lsak, qo'limiz ishga boradi, to'g'rimi? Qilgim keladi biror narsalarni. Kayfiyatim yomon bo'lsa, hech narsa qilgim kelmaydi, to'g'rimi? Ertangiga qoldiraveraman yoki kimga aylanaman? Dushanbichiga aylanaman. Demak, emotsiyani orqasida nima turadi? Emotsiyani orqasida turgan narsa o'y-xayol. Men shu suv haqida nima deb o'ylayman? Agar maqsadim suv bo'lsa, nima deb o'ylasam, ana shu meni emotsiyaga boshqaradi. Ya'ni, yo kayfiyatimni ko'taradi. Ha, suv hozir chanqab turman deyman, kayfiyatim ko'tariladi, harakatga to'siq yo'q. A? Harakatga o'zimda to'siq yo'q. Agar bu suv qanaqadir menga yoqmaydigan suv bo'lsa yoki yana boshqa narsa bo'lsa, aytgan bo'lar deb harakatimni to'silgan bo'lardi. Vot, demak, o'y-xayol bizni emotsiyaga olib borar ekan, emotsiya harakatga olib borar ekan, harakat natijaga olib kelgan. O'y-xayollar orqasida turgan narsa nima? O'y-xayollar orqasida turgan narsa состояние. Holat. O'sha Brian Tracy aytgan, cho'ntagimda bir tiyin pulim yo'q, lekin boylar mahallasiga borardim. Boylar mahallasiga borganingizda nima bo'ladi? Ko'taringki kayfiyatga tushasiz. Eda состояние, holat. Ya'ni siz ko'rdingiz, havo toza, etta axlat tashlanmagan, ko'chalar top-toza, chiroyli, yayraysiz. Etta o'sha daraxtlarni baylari yaxshi-yaxshi narsalarni rahmat, ufurib turibdi. E siz o'zingizdan o'zingiz попадайте в изменённое состояние ума, ya'ni aqlning o'zgargan to'lqinlariga tushib qolasiz. Agar esingizda bo'lsa, ruslarni anaqalari bor edi, ertaklari bor edi. Ha, Ivanushkaga etishgan u, anaqaga borsang, o'rmonga borsang, mana bu suvni ichma, qo'zichan bo'lib qolasan. Ha? Nimanidir anglatadi bu, nimani anglatadi? Tabiiyki, o'rmonda havo toza. Shu daraxtlarni chiqarayotgan aytaylik, agar u yel bo'lsa, sosna, ya'ni archa daraxtlari, evkalipt qorag'ay daraxtlari bo'lsa, ular o'zlaridan efir moylari chiqaradi. Efir moyi bu moy yog' emas, u uni essensiyasi. U o'zidan o'zini duxini chiqaradi. O'sha o'simliklar. Va o'sha o'simliklarni hidlaganingizda miya tamomilan boshqacha o'ylashni boshlaydi. Nima uchun payg'ambarlar tog'larga, g'orlarga, echkoqlarga chiqib ketishgan? Ha? Eng yaxshi asarlar yotishda yaratilgan, yo'q shunaqa joylarda. Da? Chunki ular o'sha состояниеga tushadi. Demak, shu Brian Tracy'ni boshqa mutaxassislar ham bermayotgan yoki Brian Tracy ham harakat qilayotgan, boshqa mutaxassislar ham harakat qilayotgan, lekin ochiqdan-ochiq aytilmayotgan narsa состояние. Agar siz o'sha состояниеni o'zingizda tiklasangiz, harakat qilishingizga to'g'ri kelmaydi. O'sha suv sizni oldingizga mana olib kelib berishadi. Suv o'zi keladi oldingizga. Harakat qilmaysiz состояниеga. Demak, endi agar o'sha boy bo'g'is keldida, состоятельный bo'g'is keldida, bordida o'sha odamlar qanaqa? Mana millionerlar sirida bitta sir borda, yaxshi sir bor. Millionerlar boy ochaladi. Ertalab turganda nimani o'ylaydi? Nonushtani o'ylaydi. Sizimiz nimani o'ylaymiz? Yana pulimiz yo'q. Ertaga maktab boshlanadi. Kiyimlar yangilash kerak. Bugun kechki ovqatga nima qilamiz? Voy, men buni ishlatib olsam ertaga qoladimi? U o'zi yarim kilogidan go'shim qoluvdi. Xoshni ishlatib olsam ertaga qoladimi? O'y xayolimiz yetar yetmaslik-ku. Shu bilan kun boshlanadi, shu bilan tugaydi. To'g'rimi? Nima deb o'ylaysiz? Boylik shunaqa qiladimi? Yo'q. Boylik hozir nonushta qilamiz deydi. Bo'ldi. Kim pulni o'ylaydi o'rtoqlar? Kim? Puli yo'q pulni o'ylaydi. Demak, pulni o'ylarkansiz, mana ko'pchilik aytadi-yu, 21 kun yozing. Pulim bor deb yozyapsizmi? Hali ham yo'qchilikni mustahkamlayverasiz-da. Pulingiz bo'lganda pulim bor deb yozishingizga to'g'ri kelmasdi. Nima qilardingiz? Yaltaga dam olgan borardingiz, to'g'rimi? Pulni o'ylamasangiz ham daj. Texnologiya mana shunda. Состояниеni ushlab olsangiz, qolgani всё. Mana ikkita misol. Jamila opa bugun ertalab kelyaptilar turmush o'rtoqlariga, tug'ilgan kunimga Toshkentni sovg'a qiling, Toshkentga borsang maylimi desa, ha mayli debdilar.
То есть это состояние де. Ben kechagi efirlarda olib keldim-da ularni bu состояниеге. Ular turmush o'rtoqlariga aytsalar, hamma aylib boring desalar. Ya'ni duo qilib yubordi, chiqarib yubordi deydi. Buni hayron. Hoy, 1-2 marta yalintirmaysizmi? 1-2 marta yuvdimisizmi? A? Jami. Вот так. Biror narsadan ko'rsatib bera oldimmi? Birinchi eng muhim narsa mutaxassisning o'zi shunaqa shiddatli natijalarga ishonish kerak. Birinchi o'rinda. Bu nihoyatda muhim narsa. Ko'pchilik aytishadi, master energiyasiga ulanish, master doirasiga ulanish deb. Bu yo'q narsa emas, bu safsata emas. Birinchi o'rinda sizga nimandir taqdim qilayotgan odamni o'zi shu narsaga ishonish kerak. Qachon kimdir sizga berayotgan narsasiga ishonadi, qachonki u narsa bir ikki uch. O'zini isbotlagan, o'zini ko'rsatganda bu birinchi narsa, ikkinchisi yana aytganimdek vera. Terapevtni o'zini bunga ishonchi. Men ishonaman, bitta jumla bilan sizni dunyo qarashingizni o'zgartirib yuborishi mumkinligini. Agar aytayotgan odamni o'zida shubha bo'lsa, xos aytib ko'raman, qani bo'lamki, bo'lmasmikin? Bo'ladi, bo'ladi, xudo xolisa bo'ladi dedingizmi, bo'ldi, bo'lmaydi. Sizda sinmas ishonch bo'lish kerak. Hozir bitta gap aytaman, shu gap bilan da, to есть men uni lol qilaman deb degan nuqtadan yondashmaymiz. Просто o'sha vaziyat o'zini ko'rsatishga ruxsat beramiz. Qo'y beramiz shu vaziyatni o'zini chiqarib berishiga. Da, ana shunda sizga keladi potokdan deysizmi, o'sha maydondan deysizmi, keladi nima deish. Da, no buning uchun qanaqa jumlalarni taklif etishni qayerdan bilasiz? Mana o'zimni bosib o'tgan yo'lim deyarli hamma ssenariyni har turli ko'rinishini bilaman. Do'sti dushmandan kalaka bo'lish, kulgi bo'lish, childhood bullying da, ya'ni maktabda o'sha bully bo'lish, yerga surilish, yerga bostirilish, solishtirish hammasidan o'tganman. Shuning uchun bilaman, hozir oldimdagi mijozimni qiynayotgan narsa nima? U juda yaxshi bilaman. Kitobdan o'qib bilmaymanda, yashab o'tganman o'sha uni narsasini. И ушани учун ҳам шу шунақа самарали. Лекинсизлар ўзингизлар ўзини ўшанга етмоқчиман. Ҳаммаси яратганда бу мен ўзингиз физика эта ваш именно. Bu ham yig'ma, albatta ko'p ustoz ko'rganman, ko'p narsalarni o'tganman-da va bu yerda bitta narsa bor-da, mentalitetimiz ham bor. Hamma olgan narsamiz shundoq bizga ham to'g'ri kelmaydi. Biz boshqa narsalarni ham inobatga olamiz. Da, masalan, o'sha chet ellilarda qaynona kelin munosabati umuman yo'q. Da, masalan, umuman yo'q. Ularda tabiiyki zo'r ilm bo'lishi mumkin, lekin bunga yechim yo'q. Chunki ular bilmaydi qaynona kelin, ya'ni bizni o'zbekona darajasi ularda ham bor qaynona kelin, lekin bizdek emasdi. Ya'ni bizni o'zimizga xos, o'zimizga mos taraflarimiz bor. Shu, lekin metodikada o'zimniki desam ham bo'ladi, lekin yig'ma, terma albatta. Ya'ni o'sha rastanovkalarni ko'rganman, ichki qarama-qarshiliklarni tizimli bartaraf etish yoki просто так bartaraf etish, sistemnaya terapiya, coaching, individual coaching, grupovoy coaching, qanaqa shlida, travma terapiya, da, bundan tashqari emotsional obraznaya terapiya, obrazlar bilan ishlash, qanaqadirda xayolda deysizmi yoki maydonga qo'yib ishlash deysizmi? Mana shu ish jarayonida va ko'rgan sayingiz ko'rib kelarkansiz. Va shunaqa tushunchaga keldimki, bugun birinchidan yillab terapiya ma'nosiz. 5 daqiqada o'zgartirishingiz mumkin odamni o'y xayolini. 5 daqiqada. Siz yangi nuqtani qo'yib qo'yasiz, bo'ldi, qolgan hamma shu paytgacha bo'lgan narsalar qoldi, ketdi. Nima qilamiz? O'tmishni qovlab. O'tmish qovursin o'tmishdan. Nima bo'lgan bo'lsa bo'ldi, aybdor qidirmaylik. Nimaga shunaqa bo'ldi demaylik. Hammasi bizni qayergadir olib kelgan yo'limiz.
hammasi pog'ona, o'sha pog'onaga qadamma-qadam, qadamma-qadam qo'yib keyingilarga chiqib ketaveramiz. Но savolingizga javob, o'zi bu metodika, но yig'ma, o'zimniki bor qisman, lekin ko'pchiligini albatta boshqa ustozlarnikini, ustozlarniki tashkil etadi. Samatsenka, o'zini sevish, loyiq bo'lish, uchalasi uch xil narsa. Loyiqlik eta уже не самооценка. Bu уже самооценка emas. Tursunayxon, sizga so'z berib yuboramiz. Olvaring kreditga bo'lsa ham, olvaring mashinani. O'shanga siz, например, o'shanda, например, mana behosiz aytaman, siz bir oy bo'lib tanganmi? Kecha bilan aytdim, o'zi hali aytadigan odam hali bari bir qonun. O'shanda eshitib aytdim, shu ayolni trening qilsa boraman, obязательно, qani bir fikrlarni eshitib beraman. O'shanga siyosatni qilaman. Xo'sh. Xo'p, hozir mikrofonni bulaga bergunizcha ozgina bitta narsa aytib beraman-da. Vot 1-2-3 kun avval ko'rgan narsamni aytib beraman-da sizga. Yo'ldan o'tib ketayotsam, mahallaning ichida, domda turamiz, uch tepada, mahallaning ichida o'tib ketayotsam, bitta bolacha, qizcha yer nimadir qilib, nima qilib, nima narsalarnidir topib, ko'rib o'tiribdi-da. Uni yo onasi, yo xolasi, yo kimdir. Balkim onasi ham mastirdi. Sen nima yerdan narsani olasan? Sen nimaga yerdagi narsani olasan? Deb anaqa bir so'rab, nimandir bir so'rashga harakat qilyapti-da, bir do'q urishday. Chet eldagilar bolalariga umuman bunaqa munosabat qilishmaydi. Bu bir. Ikkinchidan bola bilan o'tirib, bolani darajasiga tushib, ko'ziga tushib, cho'kkalab tizzaga o'tirib gaplashiladi. Bu ikki. Uchinchisi, men kuzatgan deyarli hamma oilalarda bitta narsani kuzataman, bolalar ota-onasi bilan uxlamaydi. Bola tug'ilib keldimi, bir kunligida yo'q. U yo cherdakda uxlaydi, o'zining xonasi bor, yo yonidagi xonasi bor, bitta kod. Ularni ota-onasi bunda kuzatib qo'yadigan kamera qo'yib qo'shadi beshigiga. Bo'ldi? Bo'ldi. Bola 9 oy onaning qornida i всё i сразу ajraladi bola. U сразу mustaqil bola. A bizda-chi? Bizda bolaga o'zini mustaqil fikriga ega bo'lishga haqqi bormi? Qayerda o'zini mustaqil fikri? U sizningkini tanlashdan boshqa iloji yo'q. Sizni aytganingizni qilishdan boshqa iloji yo'q. Yigitlarni sizni sevishdan boshqa iloji yo'q. Xotinini sevib ko'rsin-chi. E, butun jahannamni boshiga yog'dirasiz-ku. Shaxlo. Faqat o'y xayolingiz bilan ichkaridagi qarama-qarshiligingiz sizga to'siq, sizni tashqaridan dushmaningiz yo'q.
sizni düşmaningiz o'zingiz. Men unaqa oiladan chiqmaganman. Men nimadir bo'lmaganman. Men yana nimadir qilmaganman. Men nimalarnidir ko'rsatib qoyilatib qo'ymaganman. Yo'q, ana shu narsalaringiz sizni to'sadi. Sizni to'sadigan boshqa hech kim yo'q. Hech kimsada yo'q, narsada yo'q. Yo'q. Sizni o'sha ichki dasturingiz o'sha tashqaridan shunga yarasha narsalarni olib kelaveradi. Mana loyiqlikni aytayaptilar-da. Biz to'g'ri tushuntiramiz. To'g'ri tushuntirishga harakat qilamiz, lekin ayollar o'zlaricha tushunadi. To'ppa to'g'ri, mana hozir Brian Tracy'ni bitta naqasini ham ko'rdik-a. Men boyvachalar mahallasiga kirib yurardim dedi, lekin hech qaysimiz tushunmadik. U sostayaniye haqida gapirayotdi. U sostayaniye o'sha ko'ta, bu emotsiya emas. Bu sostayaniye. Boyvacha bo'lishni xohlasang, boydagi yashadiganini eshitganmisiz? Millioner bo'lishni xohlasang, millionerdagi yasha. Siz o'ylaysizda? Ha, millioner hozir mana mamdiki limuzinda kelgan bo'ladi. Qanaqasiga limuzinga kelaman? Limuzin tugul, taksiga pulim yo'q-ku. Da? Lekin limuzinda kelishimi u ikkilamchi, ya'ni hamma gap sostayaniyada. Endi loyiqlikka qaytadigan bo'lsak, biz loyiqlikni qancha tashqaridan aytmaylik. Ichkarida loyiqlik degan sim karta yo'q-da. Tushunmaydi u. O'shaning uchun bugun mutaxassislar boshqachasiga sun'iy ta'sir qilishga harakat qilishadi. Mana bundoq qiling, siz yozing, 21 kun yozing, 48 baro yozing, yana nimadirlar qiling. Va ko'pincha sezganmisiz, kuzatganmisiz, nima uchun qilyapti shu narsani, buni ham bilmaydi. Ba'zilar, to'g'rimi? Yozishim kerak ekan deydi-da, yozib yuradi. O'rtoqlar, bugun yashil qalamda qizil minnatdorchilik bildiramiz. Yashil qalamda. Nimaga? Mana men minnatdorchilik yozdim, erim gender podarka. Oh, gender xohlaysanmi? Minnatdorlik yozish kerak ekan. Buning uchun emasda minnatdorlik yoziladi. Buning uchun emas. Bu masalaning bitta tarafi. Va agarki hozirgi aytmoqchi bo'lgan gapim mening shaxsiy falsafam. Agar siz minnatdorlik yozishingizga to'g'ri kelsa, demak rosta kasimga minnatdor emas ekansiz. Bo'lmasam yozib bildirishingizga to'g'ri kelmasdi. Yozib bildirishga ehtiyoj sezmagan bo'lardingiz. Nimaga yozmoqchisiz? Bilasizmi minnatdorligingizni? Agar rostdan ham minnatdor bo'lsangiz, minnatdorman, rahmat deyishingizga ham to'g'ri kelmaydi. Chunki ich-ichingizdan bilasiz-ku minnatdorligingizni. Ha? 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 Ya'ni o'sha ichki pozitsiyada ich-ichingizda bor-ku shu narsa. Ha? A biz yo o'sha gendrani xohlab, gendr kesin menga deb yozyapmiz. Bu emasda gendr olib keladigan narsa. Bu emas gender olib keladigan narsa. Yoki bo'lmasam, chota noshukur bo'lib ketyapman, chota noshukur bo'lib ketyapman. O'tirib qolsam, yarim soatgina minnatdorlik yozib oling. Bu ham ha, ya'ni noto'g'ri nuqtadan yondashaveramiz-da. O'shaning uchun biz ildizga qarashimiz kerak. Ichki pozitsiya birinchi o'rinda ichki pozitsiyani to'g'irlashimiz kerak. Vot, mana shunday aytmoqchi bo'lganim, agar siz ham sizni nimalardir to'sadigan bo'lsa, o'rtoqlar, agar siz o'ylasangiz men yetarlicha chiroyli emasman, juda noto'g'ri o'ylaysiz. Bu biror narsalarni hal qiladigan narsa emas. Ko'rmadingizmi? Bo'yi bir qarich, oyoqlari qiyshiq, paxmoq, atrofida shunaqa krasavits eri diplomat dunyo kezib yuribdi. Deb qolib ketdik. Men qayerda edim? Ha? Men qayerda edim? Sizni ko'rib qolgan edim dedi. U emas. Sizni to'sib turgan narsa faqat o'sha ichkaridagi narsa. Endi esingizda, bu ichkaridagi bizning to'siqlarimiz o'sha bolalikka borib taqaladi, ota-ona, jamiyat va hokazo. Lekin shu narsaga kelyapmanki, biz bu dunyoga o'sha oldingi reinkarnatsiyadan qanaqadir bir dasturlar bilan kelganmiz. Qalb bu podsoznaniye yoki bessoznatelniy degan bo'ladi. Qalb bu biorobotni anaqalari, dasturlari o'sh dasturni ishlash uchun keladi. Va shu dasturni ishlash uchun keladi, qalb baribir o'zinikini oladi qay ma'noda. U agar azoblanish uchun kelgan bo'lsa, u 100% uni azoblaydigan ota-onani oilasiga keladi. Uni azoblaydigan erni oilasiga keladi. Uni azoblaydigan ishxonada ishlaydi. Shunaqa vaziyatni ko'rgansiz-a, qop qola olmaydi, ketib keta olmaydi. Ishini yoqtirmaydi, lekin keta olmaydi. O'zgartira olmaydi. To'g'rimi? O'zgartirsa, keyingisi ham xuddi shu. Otaq. Ichkaridagi sim karta. Shu
hech narsa prosta takka emas, bekorga emas, hammasini sababi bor va hammasi kelishilgan o'rtoqlar. O'ylamang, kimdir sizni nohaqdan xafa qilgani yo'q, kelishib olgansizlar, o'zingiz so'ragansiz shuni. Hammasi o'zingiz, ana Dildora Jumanning posterini tagiga qarang, yozib qo'ying, hammasi o'zingiz. O'zingiz edingiz shu narsani so'rab olgan, sotib olgan pulni to'lab, pechatlarni qo'yib, endi bu yoqqa kelib oldinglar, esingizdan chiqib ketdi, dunyo juda chiroylida. Hamma narsa esingizdan chiqdi, ketdi. Chunki, da, dunyo juda ham chiroylida, shuning uchun ham shariatda ham aytilgan, dunyoning go'zalliklari sizni ibodatdan to'smasin. Bilgan. Da, oddiy suv o'zi qanaqa ne'mat, shunga ham aldanib qolamiz-ku.